Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari, hurmatli obunachilar. Siz har doimgidek yana Sardorbek o'z kanalini tomosha qilmoqdasiz. Do'stlar, bugun 30-qism qishloq xo'jaligi texnikalari va traktorlarining narx-navolarini siz bilan birgalikda ko'ramiz. Siz kommentariyada izohlarda so'ragan barcha texnikalar, qishloq xo'jaligi texnikalarining narx-navolarini ko'rishingiz mumkin. O'zbekistonda barcha viloyatdan topib narxlarini chiqarishga harakat qildik. Yoqsa bitta like bilan bizni poddashga qilib qo'llab-quvvatlashni unutmang. Video haqidagi kamchiliklar, o'z fikr mulohazalaringizni kommentariyada izohlarda albatta yozib qoldiring. Sizning fikringiz biz uchun juda ham muhim. Do'stlar, kanalda mehmonlar obuna bo'lib qo'ng'iroqchani yoqib qo'ying. 90% odam bizni obuna bo'lmasdan kuzatar ekan, kanalimiz statistikasi uchun obuna bo'lib qo'ng'iroqchani yoqib qo'ying. Do'stlar, boshlaymiz. Like'ni ayaman. Qani ketdik. Assalomu alaykum. Hammangizni Ramazon oyi bilan qutlaymiz. Bu yana sof-sodon reklamasi. Shunchaki eng arzon va sifatli mahsulotlar bizda ekanligini unutmang. Bugundan boshlab Ramazon oyi oxirigacha eng katta skidkalarni e'lon qilamiz. Bizda soch soqol chiqaradigan minoxidil 5%, 10%, 15%ligi va soch soqol chiqaradigan maslasi, semirtiradigan samyunvon va jenshen, ozdiradigan alxadiya, cho'rnitamin maslasi, cho'rnitamin kapsulasi garantiyasi bilan birga oq dog', psoriaz, teri kasalliklari, 25 yoshgacha bo'y o'stiradigan, qorinlarni yo'qotib press chiqaradigan, zalga chiqadiganlar uchun protein va gainerlar, Moskva, Sankt-Peterburgda 1 soat ichida dastavka. O'zbekistonda bir kunda Rossiyaning boshqa shaharlari va boshqa davlatlarga 4 kun ichida dastavka beramiz. Do'stlar, bitta like ni bosib videoni boshlaymiz. Meni traktor ishqibozlari uchun, meni traktor so'raganlar uchun Simon Solis meni traktor yili 2019-yilda ishlab chiqarilgan ekan ushbu meni traktor hozirda Toshkent viloyatida holati yangi desa ham bo'ladi. Ko'ringlar do'stlar, ajoyib traktor, yangi, narxi 115 million so'm deb aytilmoqda. Yana kelishsa bo'ladi. Egalari bilan gaplashish kerak. Buni to'liq xarakteristikasi yangi holatda. Xuddi mana shunday holatdagi meni traktor. 115 million so'm qam bor. Ekranda egalarining telefon raqami, aloqaga chiqing, savdolashib ko'ring. Marhamat do'stlar, ko'ringlar. Navbatdagi sotiladigan traktorimiz Belarus Saxon. Yaqindagina remontlari bo'lgan. 2020 yili motori remontdan chiqqan. Xo'p, hozirda Samarqand viloyat Bulung'ur tumanida ushbu traktor, motor, korobka, zadni mos, hammasi yaxshi. Yaqindagina remont qilib, minishga, haydashga taxlab chiqilgan. Uni faqat haydash kerak. Narxi 35 million so'm kami bor deb aytilmoqda egalar tomonidan. Albatta, yana xaridorlar bo'lsa, klientlar bo'lsa, narxlari kelishtirib beriladi. Qiziqadiganlar bo'lsa, marhamat, ekranda chap tomonda mana shu traktorning egasining telefon raqami, aloqaga chiqing, narxini kelishtirib oling. Marhamat. Navbatdagi kombayn, kombaynni ham ko'plab kommentariyada so'ragandi. Klass 130, yili 2007-yilda ishlab chiqarilgan ekan ushbu kombayn. Xo'p, hozirda 50qal'a tumanida, xo'p, kombayn holat alajarada ishlaydi, ortiqcha pul rasxodi yo'q, ishga tayyor, narxini kelishtiramiz deyilgan. Srochno sotilmoqda, 220 million so'm kami bor kelishtirib beriladi. Marhamat do'stlar, qiziqadiganlar, xaridorlar bo'lsa ko'ringlar, ekranda egalari nomeri, aloqaga chiqib yana bir bor narxlarni kelishtirib ko'rishingiz mumkin. Marhamat. Navbatdagi sotiladigan traktorimiz MTZ. Yili 1990-yilda ishlab chiqarilgan ekan ushbu siz ko'rib turgan ekranda MTZ-ni. Hozirda Toshkent viloyati Bokka tumanida ajoyib holatda, bolalarining holati yaxshi, motor korobkalarda pul rasxodi yo'q deyilgan, olib ishlatasiz deb yozilgan egalar tomonidan. Ko'ringlar, ma'qul kelsa narxi 73 million so'm kami bor deb aytilmoqda. Yana kelishtirib beriladi. Do'stlar, qiziqadiganlar bo'lsa, shu traktorga ekranda mana egalarining telefon raqami, aloqaga chiqinglar, narxlarni yana bir bor kelishtirib olishingiz mumkin. Marhamat, ko'ringlar do'stlar. Navbatdagi traktorimiz Belarus MTZ Saxon. Ishlab chiqarilgan yili ushbu traktor 1996-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Hozirda Toshkent viloyatida traktorni motori yaqindagina chiqqan debdi. Xo'p, 2013 qo'yilgan, moy yemaydi, korobka zadni mos, zo'r deyilibdi. Dokumentlari joyida. Xullas, uni faqat ishlatish kerak ekan. Bu MTZ-ni sasiyasi juda ham yaxshi ekan. Yangidek desa ham bo'ladi. Narxi egalar tomonidan 120 million so'm kami bor deb aytilmoqda. Dokumentlarda muammo yo'q deyilgan. Kelishtirib beriladi yana. Marhamat, ekranda egalarining telefon raqami, aloqaga chiqib narxlarini kelishtirib olishingiz mumkin. Marhamat, ko'ringlar. Navbatdagi traktor
Xo'p, T25 deyilyapti. Yil 1989-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Hozirda Toshkent viloyatida. Holati a'lo, dokumentlari joyida deyilibdi. Yurib turibdi, soz holatda, motor qurilmalarida xarajati yo'q deyilgan. Olib faqat ishlatish kerak. Narxi egalar tomonidan 25 million so'm yana kami bor kelishtirib beramiz deb aytilmoqda. Narxlarda yana bir bor kelishtirsa bo'ladi. Marhamat, ekranda egalarning telefon raqami aloqaga chiqib, narxlarni kelishtirib oling. Marhamat, ko'ringlar do'stlar. Davom etamiz navbatdagi sotiladigan traktor, klass traktori. Yili 1986-yilda ishlab chiqarilgan ekan ushbu traktor, hozirda Qo'qonda ekan. Tirkamasi bor, Ruminski deyilibdi. Ikkalasi komplekt birgalikda sotiladi. Ko'ringlar, ajoyib sostenada, yaxshi holatda yurib turibdi. Motor korobkalarida xarajat yo'q. Narxi 25 million so'm deb aytilmoqda. Ushbu traktor T28 markali. Narxlari yana bir bor kelishtirib beriladi. 25 million so'm kam bor, ekranda egalarining telefon raqami aloqaga chiqib, narxlarni kelishtirib olishingiz mumkin. Marhamat do'stlar, ko'ringlar. Yana bitta sotiladigan T28 do'stlar, yili 1990-yilda ishlab chiqarilgan ekan ushbu T28, hozirda Gulistonda ekan. Ishga tayyor, o'zingiz ko'rib turibsiz. Olib haydash kerak, faqat xarajatlari yo'q deyilgan. Qanday bir remontlari, pul rasxodlari bo'lsa qilib chiqilgan, faqat buni ishlatish kerak. Narxi 18 million so'm deb aytilmoqda ushbu traktor, yana kambo bor kelishtirib beriladi. Realni yoradigan xaridorlar kerak. Narxlari kelishtirib beriladi. Ekranda egalarining telefon raqami aloqaga chiqing, savdolashib ko'ring. Marhamat. Navbatdagi traktorimiz Case 135. 2001-yilda ishlab chiqarilgan ekan ushbu Case 135 MX markali traktor, hozirda Yangi bozor tumanida. Pul zarur deyapti, narxini kelishtirib срочно sotaman deb yozmoqda egasi. Ko'ringlar, hamma joy yaxshi yurib turibdi. Motor korobkalarida rasxodlar yo'q, moy yemaydi deyilgan. Narxi 150 million so'm. Pullarini ham qo'shib berib yuboramiz kelishsak deyilgan. 150 million so'm kami bor kelishtirib beriladi. Xaridorlar bo'lsa, marhamat, ekranda egalari nomeri aloqaga chiqib, narxlarni yana bir bor kelishtirib ko'rishingiz mumkin. Marhamat. Navbatdagi traktor yumuzi. Yili 1990-yilda ishlab chiqarilgan ekan ushbu yumuzi, hozirda Buxoro viloyatida. Bu o'sha kovuchli pogruzchik desa ham bo'ladi. Yumuzi traktor. Ishlab turgan texnika realni oladiganlar kerak, ya'ni aniq oladigan xaridorlar kerak. Quruqdan quruqqa qo'ng'iroq qilib akamizni bezovta qilmang. Xo'p, 52 million so'm narxi, hamma joyi nahadu holatda deyilyapti, soz holatda olib ishlatasiz deyilgan. 52 million so'm narxi kami bor kelishiladi. Ekranda nomerlar, qiziqadiganlar bo'lsa aloqaga chiqing, narxlarni kelishtirib oling. Marhamat do'stlar, ko'ringlar.